Parda bobo sizmi? Ha, kimni taniman? Man Zahriman, Zahri. Mana bu Xayrini akasida nomeringizni oldim. Mana bu bizlar mana o'zimizni lo'lilardan. Ha? Ma bir 25 kilo alanga keyin bir 10 kilo zaril degan guruch kerak. Lazermi? Shu lazermi, zarilmi dedi, man tushunmadim unga. Ha, qachonmi? Siz bozorgami hozir? Bugun dushanba bozor yo'q-ku bizaga. Yo. Ma kechga uyingizga bo'ladi yo'q. Yo'q, sizga qachonga zarur? Bizga ertalab soat 8 ga osh pishishi kerak. Voy, men bozorga borib kelishim kerak uni. Man Zafar degan yoningizga bir hamroyingizga звонить qilgan edim. U ham man bozorga emasman, man bir qo'zigami, nimaga qo'chqorgami nima qilib yuribman deydi. Shunga hozir Xayrini akasi nomeringizni berdi. Shu bozorga o'tiradi aka deb mana bu guruch любое время hal qiladi aka dedi. Man sizga hozir 20 minutga звонить qilaman. Man olib borib olib kelaman. Mashinam bor, Jentram bor mani. Ha? Olib borib olib kelaman sizni. Mayli. Bu.